İçki işlər orqülləri xadımları və ularının ailə azaları ortasında muntazam ravişdə ailəvi sport müsabakaları ötkəzib gelinmaqda. Xüsusən Andijon vilayəti İçki işlər başqarması başlığının tegişli buyruğu yasasən, xadımlar və ularının ailə azaları ortasında sağlam turmuş tarzını targ'ib qilish, jismoniy tarbiya və sport bilan shug'ullanishini kündelik turmuş tarziga aylantirish hamda sport orqali salomatlikni tiklashga ko'maklashish maqsadida otam, onam və men sportçılar ailəsi shiorasida sport musobaqasi o'tkazildi. O'tkazilgan musobaqada 16 ta shahar, tuman va mustaqil boshqarmalardan ichki ishlar organlari xodimlari va ularning oila a'zolari ishtirok etdilar. Musobaqa ko'tarinki kayfiyatda qizg'in va murosasiz bahslarga boy tarzda o'tdi. Barcha jamoalarning musobaqaga yuqori tayyorgarlikda kelganligi ularning xatti-harakatlarida namoyon bo'ldi. Otam, onam va men sportchilar oilasi shiorasida bo'lib o'tgan sport musobaqasining yakuniy natijalariga ko'ra faxrli 3-chi o'ringa Xo'jaobod tuman ichki ishlar bo'limi nomidan ishtirok etgan Isaqovlar oilasi munosib deb topilgan bo'lsa, faxrli 2-chi o'rin Buloqboshi tumani ichki ishlar bo'limi nomidan ishtirok etgan Usmonovlar oilasiga nasib etdi. Musobaqada mutlaq g'oliblikni Andijon tumani ichki ishlar bo'limi nomidan ishtirok etgan Bekmirzayevlar oilasi qo'lga kiritdi. Oilaviy sport musobaqasining yakunida g'olib va sovrindor jamoalarga diplom va esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. O'tkazilayotgan bu kabi musobaqalar ichki ishlar xodimlari va ularning oila a'zolari o'rtasida sog'lom turmush tarzini yanada keng targ'ib qilishligi bilan ahamiyatlidir.